Assalomu alaykum. Bugun navbatdagi koreys tili darsimizni davom ettiramiz. Bugungi o'tadigan mavzumiz, to'g'rirog'i bugungi o'tadigan grammatikamiz birinchisi sifat va fe'llarga qo'shiladi. Il su itta, il su opta degan shakllarda bizda ko'rinish beradi. Demak, boshidagini bilamiz, i harfi qachon qo'shilishligini. Bu demak, undosh bilan tugaydigan bo'lsa, il shaklida, mana bu shaklda keladi. Il su itta, ya'ni biron narsani qilish mumkin yoki qila olaman degan tartibda keladi tarjimasi. Endi bu ham xuddi shunday, mana bu shaklda bo'lib keladi. Agar undosh bilan tugasa, il su opta yoki li su opta unli bilan tugasa, biron narsani qilish mumkin emas, qila olmaslik degan narsalarni inkor qilib keladi. Endi buni misollarda ko'raylik. Aytaylik, hangugoro maral su isoyo deymiz a? Demak, nima bo'ladi? Koreys tilida mana bu grammatikani o'tgandagi esda bori orqali degan ga, da degan tushunchalar berib yorardi. Ya'ni koreys tilida gapira olaman, ya'ni mana biz aytdikki qila olmoq, nimanidir eplay olish degan tushunchada bo'ladi yoki koreys tilida gapirish mumkin degan gaplar ham bo'ladi. Endi bu joyda nima yo'q bizda? Ega yo'qligini hisobiga biz egani qo'yib turib, yo u yo bu tarjimasiga bemalol qo'yib ketishimiz mumkin bo'ladi. Endi yana bittasi. Onaran chibe mod kalsu obsoya. Bugun uyga keta olishdan nima keta olmaslikning iloji yo'q degan narsa bo'lyapti. Demak, mana bu shakl kelyapti. Bu nima deb belgilangan edi? Mumkin emas, qila olmaslik. Mana bu shaklda ham biz kimga tegishli ekanligini yozib ketar ekanmiz. Bemalol yo bu tarjimasiga qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu grammatikadan biz chiqaradigan xulosamiz sifat bilan fe'llarga qo'shiladi. Il su itta, il su opta degan shakllar bilan keladi. Bittasi mumkin yoki qila olmoq yoki mumkin emas, qila olmaslik degan shakllar bilan bizda shu grammatikani ko'rib chiqqan bo'ldik. Xo'p, bu tushunarli bo'lsa, keyingi grammatikamizga ketdik. Xo'p, keyingi grammatikamiz bizda sifat va fe'llarga qo'shiladi-da, buning ko'rinishi ham boyagiga o'xshab unli undosh bo'ladi-da. Il su pakke opsoyo degan narsa bo'ladi. Endi bu grammatikamiz boyagi grammatikadan farqli o'laroq mana bu joyda bizda mana bu qo'shimcha qo'shilyapti. O'tgan darslarda biz ko'rgandik, dan tashqari deb o'tgan edik buni grammatika holatda otga qo'shilganda. Aytaylik, buni o'zi so'z shakli ham bor. Bu tashqari degan tushunchani beradi o'zi asli. Koreys tilida bu ot bo'lib kelib qolsa, o'zi yakkaxon tartibga keladigan bo'lsa, pakke desak tashqari, tashqi tomon degan tushunchani olib keladi-da va boshqa degan ma'noni ham olib kelishi mumkin. Bu tarjimalarni bilib qo'yaylik. Demak, endi bu joyda bizda boshqa degan tarjimasini olib kelyapti bu. Ya'ni mana shu qilishdan boshqa iloji yo'q degan tushuncha yuzaga keladiki, tarjimasi iloji yo'q deb tarjima qilib ketamiz. Demak, bizda qandaydir holat bor. Holatga nisbatan biz tanlovimiz yo'q. Ana bunday holatlarda, bunday vaziyatlarda biz ishlatamiz mana bu grammatikani. Deylik, do'konga kirdik. Do'konga kirdik, suv olmoqchimiz. Lekin biz istagan suv yo'q. Vaholanki chanqab turibmiz, o'sha payt ichishimiz zarur. Va boshqa biz xolamagan bo'lsak ham boshqa suvni olishdan boshqa ilojimiz yo'q. Ha, beravering shuni deymiz-a. Ana shunday holatlarda mana bu narsani aytishimiz mumkin. Aytaylik, buri igo pakke opsoya desa, de ocho somnayo, krom igo pakke opso, igo mas halsu pakke opsoya deymiz-a. Ya'ni bundan boshqasini nima deydi? Sotib olishning ilojim yo'q ekan degan narsa bo'ladi. Xo'p, endi misollarda ko'raylik. Ice creamy igo pakke. Mana bizda dan tashqari degan grammatika kelyapti. Muzqaymoq bundan boshqa opsoso yo'qligi uchun hanaman salsu pakke opsoya. Bitta donagina sotib olishdan boshqa ilojim yo'q degan tushuncha bo'ladi. Demak, bu grammatikadan chiqaradigan xulosamiz sifat fe'llarga qo'shiladi. Unli undoshiga qarab bu narsa sifat yoki fe'lning o'ziga qo'shiladi. Aytilishi il su pakke opta yoki il su pakke yoki li su pakke opta degan shakllar bilan keladi va biz qandaydir vaziyat yoki holatda bizning tanlovimiz, ya'ni biz tanlash huquqiga ega bo'lmagan paytlarda mana bu narsani ishlatar ekanmiz.
Xo'p, buni ham yozib olgan bo'lsak, keyingisiga ketdik. Xo'p, bugungi o'tadigan shu ikkita grammatikamiz edi. Bularni yaxshilab o'rganamizda va uyga vazifa qismiga keldik. Uyga vazifa qismida men har bittasini boyagina yozib qo'ydim, qaysi grammatika qo'yiladi. Uyda o'tirib, xudo xolasa, o'sha joyiga to'g'rilab fe'lni yoki aytaylik sifatni bo'ladimi? U fe'l yo sifatni ham yozib, o'zagiga boyagi grammatikalarni qo'shib, yakuniy qo'shimchalar bilan yakunlab, gapimizni nima deydi? To'liq holatga keltirib, uyga vazifani bajaramiz. Chonan chibe honja ishsiniga pabil chikchop tayyorlashdan boshqa ilojim yo'q degan narsani qo'yishimiz kerak. Demak, buni tarjimasi nima bo'lyapti? Men uyda yolg'iz bo'lganligim uchun ovqatni shaxsan o'zim tayyorlashdan boshqa ilojim yo'q degan narsa bo'ladi. Biz mana bu qismini nima deydi? Gapimizni tuzib olishimiz kerak bo'ladi. Boya grammatikani o'tdik. Endi ikkinchisi nima bo'ladi? Yong'in, yong'oro ketdi bu. Akam ingliz tilida gaplasha oladi, gaplashishi mumkin. Ya'ni nimadir qila olishi mumkin yoki aytaylik qila oladi degan grammatikani o'tgandik, o'sha grammatikani qo'yib, demak gaplashmoq degan fe'limizni qo'shib yakunlaymiz. Undan keyin oje shigani obsoso hakkoye demak kecha vaqtim yo'qligi uchun maktabga bora olmadim deb turib yozamiz. Bolalar shu joyda ehtiyot bo'lamiz. Ko'p holatda bolalar shunaqangi narsa yozib bersam, hozir zamon bilan tushilib qo'yadi. Bu gapimiz o'tgan zamonga tegishli bo'layotgani uchun zamonlarga qaranglar. Bu o'tgan zamon. Demak, kecha vaqtim yo'qligi uchun maktabga bora olmadim degan narsani yozishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, buni yozib olamiz. Va sizlar bilan keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.